Nechi pul? Bo'ldi, amaki. Xudo xohlasa, ham mazasiga baho beradi. Juda ham zo'r ekan. Qulquva soy olti ariq yashmadir. Assalomu alaykum, azizlar. Yaxshi narsani ilingim keldi. Rostini aytsam, mazasi juda ham zo'r ekan. Shu sababli reklama qilishga qaror qildik. Chimyon patirlari endi Yormozorda, Olovdin заправка bilan Yormozor masjidi yonginasida joylashgan yangi Chimyon patirimiz. Xullas, mazasi juda ham zo'r ekan. Tavsiya qilaman. Do'stlar, bitta hech qanaqa manfaat yo'q. Rostdan ham mazasi zo'rligi uchun men sizlarga ilingim keldi. Halol, pokiza, juda ham gigiyenaga rioya qilingan holatda qilinadi. Bemalol o'zlaring kelib tatib ko'rishlaring mumkin. Agarda nabodo yoqmay qolsa, личка mga yozing, man o'sha siz nechta olgan bo'lsangiz, pulini qaytarib beraman. Faqat halol, pokiza, sifati, mazasi, halolligi bu juda ham zo'r ekan. Tavsiya qilaman, do'stlar. Telefon nomeri описание da, bemalol qo'ng'iroq qilib buyurtma qilishlaring mumkin. Sog' bo'lasizlar.